uy sharoitida haqiqiy to'yosh qilishni o'rgataman. Birinchi bo'lib 1 litr yog'ni qozonga solamiz va dumbalani jizza qilishga yuboramiz. Keyin esa yog'imizni yaxshilab qizdirib, go'shtlarimizni solishni boshlaymiz. Keyin piyozni ham solib, tillarangga kirguncha qovuramiz. Oshi zirvagini hamma ham qilishi mumkin, lekin 80% odam guruchida adashadi. Men bugun sizlarga guruchni qanaqa qilib to'g'ri yetiltirishni ko'rsataman. Zirvagimiz qaynab chiqqandan keyin o'rta olovda 1 soat qaynatsak yetadi. Bu orada guruchlarimizni 3 marta yaxshilab chayib, iliq suvga eritib qo'yamiz. Guruch solishdan oldin mayda to'g'ralgan dumba va mayizni sosak, juda ham zo'r maza beradi oshimizga. Zirvagimiz tayyor bo'lgandan keyin olovni ko'tarib, guruchlarimizni solishni boshlaymiz. Guruchimizni parlantirib yetiltiramiz. Guruch solingandan keyin 15 minut tegilmaydi guruchga. Parlanib, guruchli o'zi ishib oladi. Shunaqa ko'rinishda 10 minutdan dimlab 3 marta adaramiz guruchni. 3-chi adarganimizdan keyin yarim soatga dimlaymiz va oshimiz tayyor bo'ladi. Video yoqqan bo'lsa, like bosib, yo'qotib qo'ymaslik uchun subscribe tiqib qo'ying. Osh ustidagi qazisini ham o'zim tayyorlaganman. Agar qazi tayyorlash qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada yozinglar. Keyingi videolarda qazini qanday qilib tayyorlashni ham ko'rsataman. Hammaga yoqimli ishtaha.